Toýlabasyn bize Gülüp gelýär bagyt öýüne Asadan oz ýörer Daşyňda zat, ýanyňda ýar Toýlabasyn bize Gülüp gelýär bagyt öýüne Asadan oz ýörer Gülleýär toý güni Obadan bagyt arzuwy Gülleýär toý güni Obadan bagyt aýdymy Gülleýär toý güni Obadan bagyt arzuwy Gülleýär toý güni Obadan bagyt aýdymy. Aylı geceler Salsın zayıfın Yelgazın didiler Bağsızı bağlasın Haçan saz çalsa ovaz Her yere yaz gelir Yüreklerimiz urar pervaz Arzular az falan Gülleýär toý güni Obadan bagyt arzuwy. Делайте то, что заставляет вас чувствовать себя счастливыми. Будьте с теми, кто заставляет вас улыбаться. Смейтесь, любите, пока живете. Не думайте о времени, не слушайте чужие мнения и не думайте о том, что может быть потом. Потом может и не быть. Когда кто-то любит тебя, и когда ты делаешь кого-то счастливым, ты вдруг начинаешь чувствовать себя самым красивым человеком в мире. Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night. All 100 years need a place to hide, but I can't find one. It wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Keşke aramızda bolsa şu yıl çıraylı bir ak fatikalarını berip durmaz mıydı? Güzaydınla aytıp soraşmaz mıydı? Kızını bugünkü ak göynekte görüp, acayip toylarını, çıraylı boylarını görüp, sevinip, perzentler bolsun dep tilep durmaz mıydı? Gelin hanımını bu dünyadan ötken atalarının ruhları şad olsun. Amin. Yatkan yerleri yaktı olsun. Ağa bir Fatiha okunu, duaları şad olsun. 2 yaş bahtlı tahtlı olsun. Sağ aman oğlu kızlı olsun, nasip olsa bir şu vaxtlar, bir şu vaxtlar beşik toylarda oturalım. O bulaklar. İlahim, amin. Bahtlı olsunlar. Köşenesini alın gelin yengesi. Köşenesi nerede kızını? Köşenesi. Evvel başla fudanı, yad eteli yar yar. Peygamberler ruhunu şad eteli yar yar. Peygamberini kızını kim görüptü yar yar? Ata-ana mihriye kim duyuptu yar yar? Peygamberini kızı değil, kızın bulsun yar yar. Süleyman'ı tahtı değil, tahtın bulsun yar yar. Hey hey ölen can ölen, hey gülzarım yar yar. Endi gitip varasan, erkek kızım yar yar. Yıllama kız yıllama, toy sen iki yar yar. Astanası tılladan, uy sen iki yar yar. Kat kat yine katlama, katlanadi yar yar. Kız ne olur yengesi, atlanadı yar yar. Kız ne alıp yengesi, dura dursun yar yar. Ak süt veren anası, razı olsun yar yar. Ak süt veren anası, razı olsun yar yar. Aytaversem ölenler, eda olmaz yar yar. Ölen bilen duanı tamam kıldık yar yar. Toylar mübarek olsun. Qalbimdagi yaraqlagan dur, xush kelding hayotimga. Qalbimdagi yaraqlagan dur, xush kelding hayotimga. Xush kelding, xush kelding, xush kelding hayotimga. Başlama toyun kızım. Ana endi qolganini kechqurun davom qildiramiz. Baxtli taxtli bo'ling, o'g'li qizli bo'ling. Nasib bo'lsa davomi düğün salonunda. Amin. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah beşik toylarına inşallah. Yaşlar baxtli olsun. Nasip bo'lsa men bilan Narbaylar toplanadi to'laysiz, bu ish vaqti beshik to'ylar olsun. Bugun endi o'z uyimga mehmon kunim. Xayr deyman erkaligim podsholigim. Shu ekanda qiz bolaning taqdir kuyi. Baxtli kuni ko'z yoshini to'kar to'yi. Yor yor. Baxtli, taxtli beçilerinizler köp olsun. Ağzı bir maşqaların peri bulup yetişinde. En yaxşı arzular size. Bek qardanlar. Amin. İlahi yaşlar baxtli olsun, taxtli olsun. Nasip olsa izi düğün salonunda olsun. Al bular. Amin. Amin. Şeyle kem kem karıştım sen bilen bugünü. Sen benim gönlüm açtın, gözüm açtın, yekece sözün bile. Şeyle kem karıştım sen bilen bugünü. Men sana yüreğim açtım, yüreğim açtım, bedenli ömürlük bile. Bana yetmez bir ömür, bolsun da yanımda. Dünyam sensiz ömür, dem alyan varımda. Sen gitmemin yanımdan, yadımı yadı seni yarada. Yaralı yadım senin adını, seni seviyorum men kaygıda. Şeyle kem karıştım sen bilen bugünü. Sen benim gönlüm açtın, gözüm açtın, yekece sözün bile. Şeyle kem karıştım sen bilen bugünü. Men sana yüreğim açtım, yüreğim açtım, bedenli ömürlük bile. Verelim ama yöydeli sev dünyamıza. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y. Yerimize gelin salamlarınızı almanızı xahiş edeceğim. Ihtiyarcan, siz de gelin yüzlerini açmanız salamdan sonra. Toyumuzu zaman ettireceğiz. Yaşlarınızda suyunu suyacağız bol diye sözleri. Tutyar da ihtiyacı mutlu olsun. Uzun yaşlar. El saporlu. Almak edeceğiz. Vay sırasında toyumuzu zaman ettireceğiz. Allah sizi. Salam mehriban to'yning aziz mehmonlar. Hoş geldiniz, safa geldiniz deyişimiz yalı. Yaşlarımızın Bahtiyarcan, Kurbanım, sizin yerlerinizde durmanız karşı eken. Uzun yaşa, hoş olupsuz koşa kadar. Oğullu kızlı, devletici bir maskara bulup. Tutyan toyumuz kutlu olsun. Altın asrımızın, Bahtiyar zamanımızın, bahtlı yaşlar olup yaşanın büyük bir vardı dilekten. Uzun yaşa. Hürmetli aziz toy mehmonlar, unda görüşünüz yalı İstanbul şehrinin Güzlü Düğün Salonu'nda yaşlarımız Bahtiyarcan hem de Kurban Gülgün'ümüzün balık durmuş toylar turuyor. Yaşlarımıza süydü süydü arzular bilen, balık olun diyen sözleri arzu edip, hürmetli, tarifli, dayılarının adından Berşim ağalarımızı, toy ömremizi yaşlıların adından hürmetli, arzu mikrofonunun yanına çağırıyor. Yaşlarımızı ay berekallah. Balık olun yaşlar. Hürmetli toy mehmonlar, Berşim ağa, uzun yaşan. Şunga bir neçe toylardı. Türkmen, Özbek, Türk toylardı. Hizmet etmek, şunga toylar açıp vermek Allah'can size nasip etsin. Balık olun yaşlar. Söz veren şerefine. Uzaklarına yakına gelen aziz mehmonlar, Kurban hem kendi misafirimiz, Bahtiyarcanımız, baht toyu açık. Bundan sonra sözü tamamlar. Bahtı onlar, oğlu kızı onlar, nasip olsa her yıllarda eşiklerle bakalım. Qisqacha bir gelinin atası bundan geçer de çocuk bir minut alçağına sizlerden xahiş. Bir minut. Ehli toy mehmanlar, ölüsünü sıylamadı, dirisini sıylamaz deyişyalı. Kurbangül gelinimizin bu dünyadan geçen mehriban atası üçün ehlinizden xahiş, yerlerinizde turmanızı xahiş etti. Rahmet olsun. Hepimiz yerlerinizde oturmanızı xahiş ettiler. Yaşlarımız sizler yerlerinizde oturmanızı xahiş ettiler. Ehli toy mehmanlar toylarımızı aydın sazlar bilen. Muratcan Kurban Gurluyev'den bir neçe Türkmen, Türk, Azeri, Rus aydınlarını xahiş edip Bahtiyarcan Kurbangül sizin toylarınızı şu aydılacak aydınlar soğuk olsun ha. Dinleyin, lezzet alın. Avvalambor, assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar, xush ko'rdik. Bugungi to'yimizning sababchisi ikkala yosh kelin kuyovni chin yurakdan tabriklaymiz. Qolaversa ularga baxt tilaymiz. Nasib bo'lsa to'yimizni zo'r edib, chiroyli edib o'tiramiz degan niyatdamiz. Barcha chiroyli qo'shiqlarimiz faqat sizlar uchun. Marhamat azizlar. So'rab boryapman demang. шепчу, тебя так жду. По запаху твоих волос, по следу первых горьких слез, по зову сердца полечу, зажги в ночи свечу. Когда наступит вечер, бегу навстречу, я волну с головой. Одной картины с тобой две половины, одной дорогой середины судьбой. Закат луну разбудит, свет луны будет меня вести домой. И до рассвета на небосклоне где-то слагают песни о нас с тобой. Когда наступит вечер, пройду я дождь и слякоть луж, и будут звезды свечи, и будет танец дух наших душ. Тебя за плечо обниму, сожгу печали бахрому, и в этом пепле не спеша согреется душа. Когда наступит вечер, бегу навстречу, я волну с головой. Одной картины с тобой две половины, одной дорогой середины судьбой. Qaydan gul hidi keldi, havolarga to'ldilar. Hayron bo'lmangda endi, Shahnozaxon keldilar. Atlas kiyib ataylab, etagini avaylab, mayda-mayda qadamlab Shahnozaxon keldilar. Mayda-mayda qadamlab Shahnozaxon keldilar. We'll be right back. Aş aş bravo söz aytayın Aşığımdı bas bas Yüreğimnin esigi Kalbim aş aş bravo söz aytayın Muratcan berekella. Senedinin senet ovasına ovas. Aşık eden pirler yar olsun. Yaşlarımız bahtı olsun. Yaşlarımızın bahtı durmuş toylarında süydü süydü arzular bilen yaşlarımıza bahtı olun diye sözleri arzu edip Bahtiyarcan Kurban Tutyan toyumuz kutlu olsun. Uzak yaşar. Adam incemasın berek berektin. Söygü ses çıksın dine yürüktün. Sallançık beyliktin saçıp çürüktün. Onun haşileri aydılacak dostlar. Qara qızım qara kişiye bakmağın. Sen özümü bilip oldu yapmağın. Anha dostlar şeyle tostu aydayın. Bahtiyarcan dostum toylarında aydılacak dostlar. Hormatli aziz toy mehmonlar, yine de toylarımızı devam ettiriyoruz. Yaşlarımızın bağıp durmuş toylarında arzuçul toy mehmonlardan hormatlab, tariflab toy dövremizi arzu mikrofon yanına Kurban gelinimizin kağlalarından, dayılarından hormatlab, tariflab sizi toy dövremizi arzu mikrofonun yanına çağıran hormatli Kurban gelinimizin mehriban halasını, izzet dayılarını toy dövremizde arzu mikrofonlar size karışıyor. Halam adımı, Amerikalı. Her zaman var. Hormatli mehmonlar, mehmon halasının arzularını dinleyiniz. Yaşlarımıza, halalarının, dayılarının, bütün hala dayılarımızın adının yaşlarımıza arzu ederiz. Kadınlı mehmonlar, bugün iyi günümüzde, mutlu günümüzde bizimle birlikte olduğunuz için hepinize öncelikle çok teşekkür ederim. Bu gençler de koşulukta koşa kalsın. Oğlum sizi çok olsun. Her zaman mutlu olun. En kötü gününüz bunun gibi olsun. Hiçbir zaman güler yüzünüz asılmasın, bozulmasın. Her zaman gülerek, her şeye gülerek, her zorluğa gülerek karşı çıkın. Sizin mutluluğunuzu hiçbir şey ve hiç kimse yıkamaz. Sizin elinizde olan bir şey ve herkesten, bizim bugün yanımızda olan ve yanımızda gelip duran herkesten, yardımcı olan herkese çok çok teşekkür ederiz. Ay berekella, dayılarının, halalarının arzularının oldu yaz. Bana tavsiye ederiz. Uzak yaşam mehmanlar. Hormatli aziz toy mehmonlar, yine toylarımızı devam ettiriyoruz. Yaşlarımızın bağıp durmuş toylarında Xitayda mehriban gelinimizin hormatli halalarından Mama Sultan halasını hem de dayılarının, daireçilerinin Azatcan daireçilerinin toylarımızı asıl bir konumuna açacağız. Amerikalı adamın toy mehmonları. Ay berekella. Hormatli şuyerler, mehmonlar, hoş geldiniz toyumuza. Canım Üken, canım kızım Kurban Gül, yolumuz Bahtiyar. Ben sizlere baht, ak yol, her zaman mutluluk dilerim. En yaman gününüz şunday olsun. Güler yüzün solmasın. Halam ince geldiğinde her zaman güler. Kuyov baxtli bo'linglar, baxtli bo'linglar. Hamma kuyov muborak bo'lsin, bolalarning gali muborak bo'lsin. Həmişə şu günlər, yaxşı günlərdə, toyda, bayramlarda görüşmək Allah'ın nasip etsin. Qurban Ukacan, həm sənə, həm ata, həm belə tərbiyəsini tərbiyələr şu dərəcəyə yetirdi. İlahim şoların yüzünü qatarıtma, həmişə həmən boyuna varan da şadlıqlı günlərdə var. Şu şahır aydıb geçiyorlar. Başınga düşgənində külfəti təşviş, hatta sevgən yarın fəm təşlab getirmiş. Arxamdan mən-məndə gülgən bəzi bir əblək mərəz dostları üstündən tərpətib güləmişmişmiş. Sən üçün yığlagan o'sha inson, o'sha sening onang bo'larmish. Vaqting chopganida sevinib kulgan, omading ketganda duolar qilgan, hech kim kelmaganda boshingga kelgan o'sha inson sening onang bo'larmish. Negadir onalarimiz vatanlar g'am g'ussaga, qaragan chog'lar bizga emas, suyanarlar temir yoki yog'och bosiga. Xosachalik oqibat qilolmaymiz nega, nega, negaligini surishtirib nima qilamiz? Vaqti kelsa o'zimiz ona ham ota bo'lamiz. Ota-onamizga qiyin ekanini ular yoshiga yetsak bilamiz. Baxtiyorjon Qurban ekan baxtli bo'linglar. Baxtimiz iloyim uzoqdan bo'lsin. Shirin shakar farzandlar bergan Alloh nasib etsin. Qo'y qarindoshlar, xush kelibsizlar. To'yimiz davom etmoqda. San'atkorlar ham, san'at nigohlari həmişə xalqımızın xidmətində görmək Allah sizə nasib etsin. Adam incemesin buyruk buyruktan, suycu sözler çıksın buyruktan. Kalıncı bebekten, kaçak çocuktan, el mudam dolu olsun mehriban dostlar. Yine ayrılacaktır kıskaca dostlar deyip yaşlarımızın kıskananlar 50 gram 50 gram alır. Sağ olun. Azatcan, rahmet. Ulan. Ulan. Azatcan, berekella. Tamada manalı mazmunlu boşluğum olmalı. Ya olmasa Azatcan meştopka yaldaşım olmalı. Hiç olmasa dünya bazar gök bazarda söylüyor 3 tane yalım olmalı. Azatcan Arzu'nun oldu esaslarımıza bağlar söyledi. Usul yaşar. Amerika'da. Sağ ol. Ayşe. Ay rahmet. Berekallah hürmetli aziz toy mehmonlar, yeni toylarımızı devam ettireceğiz. Yaşlı Baxtiyorjon Qurbongul sizin birlikte. Ehlinizi toy mehmonlar bilan birlikte tans meydonchalarimizni tansa çağıran dinle lezzet alın tanışaylar. Aydın sazın cadılayıcı ovazı. Yürüklere ilham verip verirsin. Toyumuzda coşup coşup murat basın aydınında canlanan şaydınlı. Yaşlı toy gününde yanılır. Qani endi shu qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Barcha yuragida o'tib marhamat davramizga. To'ylar muborak bo'lsin. Ketdik. Ne güzeldir, aklım hayran. Gördüm ona yan, doldum perişan, doldum perişan. Ne güzeldir, gözü cayran. Gayrılıp baksa, senin tamam, aylanmaz sabah. Peri peri, şu peri peri, kimin dilberi? Yara var mı, zara var mı, könglimde belki? Özüm mecnunman bo'lsa Leyli. Peri peri, şu peri peri, kimning dilbari? Yara var mı, zara var mı, könglimde belki? Özüm mecnunman bo'lsa Leyli. Yoy chiqdi,